بابا ببین کجا ولم، ماما بردین دافه دلم، وسط این بلبشو دل نبندی مسافرم. Ha dada, bugun настроение законно? Bilma. Ye, ye. Xullas, ertalab 3:30 bilan mol bozorga ketamiz, barvaqtroq uxla, haymi? Ey dada, o'zi 21-asr, qanaqa 3:30? Voy, kallam ishlamagan, rostdan ham. Barvaqt uxlama, будильник qo'yib yotamiz. Ey dada, hozir blogerlar chiqqan. Shundan kelib reklama qilib beradi, 2 minutga sotib beradi quyizni. Shu qo'ysanimi 2 minutga? Ha, 2 minutga sotib beradi. Cho'g'ir qani? Siz uchun eng zo'r bloger kim? Azim Zalatoy yoki Nafosat? Javob Nafos zo'ri, Nafos. Voy, ey, bu qo'yni sotolmaydi. Tushunding a? Yo'qot buni. Ko'ngilga o'zim Javojon, sizni ijodingizni hurmat qilgan holda man siz bu ashaddiy muxlisizman. To'g'ri, agar man Ey, muncha chezding. Tur yoqqa bu yerdan. Tur. Ya og'zingga chichay sani. Rozi bo'lasiz xudolarga, Javojon. Mana jonim, bajan bir xalq taniydigan bloger chaqirsa ham bo'laykanku. Xoliqjon, juda muxlisizman. Shu har bitta videolarga kula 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 kula. Cho'qillat. Mobil ko'pi. Mobimi? Yo'q, mobi. Ama isha. Maqsadga o'taylik, nima qilish kerak aka? Xullas, jonim bacham, ana shu qo'ychani sotish kerak. Yo'q, aka, biza qo'yni reklama qilmaymiz. Pulingni o'lasam ketishdir pulingni. Срочный ga bosib yuborasizmi deyman, tayyor qo'y to'p qo'ydim, narxi Sanlarni ham ishing zira, lekin bizdan Rahmat. ham blogerga qara apchasini mana. Закон. Nechta подписчик i bor buni? Uchta подписчик im bor. Dadam sadala sadala haromchacha. Yo, bo'lmaydi. Mana hozir Nusrat Hikmatullayev gib boshlagan, 50 ming garant, 100 ming prognozlik. Tayyor bloger bo'ladi mana. Voy, dami bacham qo'shamiz sani bloger bo'lasan, bu yoqqa pulni bosamiz, onasini u zo'r bacha lekin u. Telefon qiling 94 007 444. Yo, o'sha nomerni Telegramga yozsangiz ham homiylikka qo'yishib qo'yadi. Voy, dani Instagram bormi? Do'stlar Show degan Do'stlar Show. Kanaliga yozasiz. Yur bacham. Bloger bo'laman. Bloger bo'lasan. Mana ukajon. Ay, u yoq tinma. Ya shu bir zaksga yaraydimi degandim. Ma hay, ma chin yurakdan rozimiz, umuman qaytarib berish kerak emas ko'pisi. Aka, bizning istoriya 300 bo'libdi o'zi. Ah, 300 ming so'm? Qo'yga rozi bo'lasizlar, salomat bo'linglar, charchamanglar, rahmat. Hay, qo'ycham, 300 dollar ekanda reklamasi, ha? Ha dada, зато reklamani ishlashiga qarang, qo'ymasdan olib ketib qoldi quycha. Buni qara, ertalabdan beri ana shu qo'lim qichiydi-da, buni qara. Buni qara. Buni qara, buni, buni qara, buni harom. Chayqa, chayqa.